Kasalom, sizlar bilan birgalikda men Joker Joker. Uzr, skinga e'tibor bermaysizlar, negadir skin qattiq yaxshi ishlamayapti shekilli. Keyingi videoda to'g'rilayman, o'tgan video ham va'da bergandim. Bugun negadir men yomon zerikyapman. Balkim yotsam ekan, a? Yaxshi fikr emas. Давайте ko'chaga chiqib aylanib kelamiz. A? Salom. Salom, Joker. Ishlar qalay? Yaxshimisan, Jitil? Yaxshi yuribsanmi? Evet, sani oldin Jitil chaqirayotgandi. Yaxshi, hozir boraman. Ha, darrov uyimga. Uyimga qanday kirib olding? Eshik buyurtmasini sen uskunani olganding. Oh. Ha, uzring bo'lsin. Mayli, uskunani olib ketishing mumkin. Temirchi. Shunaqa qachchilarim turadi opalar. Xo'sh, endi o'g'limning yoniga borishimiz kerak. O'g'lim, qayoqdasan, o'g'lim? O'g'lim uyda emas shekilli. O'g'limni qayoqdaligini endi qanday bilaman? O'g'lim qayoqda ekan? Hozir o'g'limni uyiga keltirishim bilan videoni yoqaman, aka. Xo'sh, tug'ayotganing o'g'lim. Tug'ayotganing Joker, uzr, ismini aytib. Ну, hech qisi yo'q, gapiraver. Men bar kostyum yasadim, tepada ovozlashib qoldi. Kostyum qandaydir kostyum haqida gapiradimi? Shuni ham bo'lmaydi. Vatta, bu nima balo? Olib ko'raylikchi, qani. Nima? La'nat ustundan zo'rini topolmabdi-da. Kiyaylikchi. Ush, qani? Uzr, ustimdagi kiyimni yechish butunlay esimdan chiqib qoldi. Hop. Hop. Mana endicha. Opa. Opa. Bunda menimcha la'nat, ikki blokka sig'mayapman. O'tiramiz shekilli. Bundoq. Nima bo'ldi, Jitil? Shu hayotda o'z bor. Yaxshi, men yegib kelaman, ketdim. Qayoqdaligini ham aytsa-da, bilamat eshitilar. Ketaman, tushunmadim. Uydan qanday narsa chiqib turibdimi? Akalar, nimadir bo'ldi, nimadir nito akalar. Yana qanaqa yovuz aytdi bu? Do'stlar, o'g'limni aytishi bo'yicha qandaydir robot ishdan chiqqan ekan. Taxminan meni rangi meni kostyumim uchovlarmikan? Kostyumimga o'xshash ekan akalar. Uchovlarmikan kostyum? Ya'ni ucharkan kostyum. Va tez ucharmikan? Qani? Tez ucholmas ekan. Nu, mayli. Buni keyin o'g'lim Jitil to'g'irlar. Yovuz qayoqda? Mana-ku. La'nat. La'nat. Temir onam, senmisan la'nati? Ha, menman. Jin ursin. Nima balo bu yerda? Ko'rinmas devor bormi? Zarba ulaymiz. Qayoqqa ko'tarilib ketdim? Mana. La'nat olov vaqtlik ekan. Kerakimdir bor. Degin. Ha, aytgancha. Akalar, men boyagi la'natini zo'rg'a yengdim. Lekin juda qiyin bo'ldi bir qobiliyat bilan. O'zi olim bilan gaplashayotganim, menga yana ish aytmoqchi. Ay, kim bilan gaplashyapsan? Obunachilar bilan. Hech kim emasmi, olasanmi? Mayli, xo'sh. Bu dildiroq kostyumiga hech narsaga yaramadi. Shuni bilganim uchun men yangi kostyum yasagandim tepada. Aha, rahmat. Tokali bu degani. Yomon la'nat olim. Nega buning ham rangi oq? Bu yoq endi. Seni bo'shab qo'yapman. Buni ham olamiz. Chatga nima chiqdi hozir aka? Shu. O, reaktor bor ekan. Salom janob, xizmatingizga tayyorman. Kim edi bu? Janob, bu men, kostyumdagi sun'iy intellekt Jarvisman. Nima? Jarvis? Ha, janob. Unda Jarvis bo'lsang, kostyumni ochchi. Hozir janob. Mana janob. Qo'yil, akalar. Bu Jarvis kecha qo'shyapti. Qoyil qoldim lekin. Qoyilman senga olim. Qandaydir Jarvis ismli sun'iy intellektni ham qo'shibsan. Ha, demak sen kuchaytirgansan. Ha, ozgina, ha, lekin seni rangiga bu kostyum mos emas ekan. Rangim bilan ishlamasan, shuning la'nati. Ha, buncha sevilashasan. Ha, necha qishloqda qaroqchilar paydo bo'ldi. Kostyumniki Jarvis. Ha, biladi janob. Shularni yengishing kerak. Yaxshi. Uchish qobiliyati bormi? Bilmadim. Jarvisdan so'rab olarman. Ha, mayli. Jarvisdan so'rab olarman, ha? Nima deding, qishloq olim? Ha, shunday qil, xayr. Xayr, xayr. Jarvis, ohista uchamiz. O, mana o'sha qaroqchilar. Salom senlarga. Yurakdan zarbani beraman. Senmisan temir odam? Nima? Yana qanaqa temir odam? Bizni qanaqa kattamizni yo'q qilganchi? Ha, men. Mayli, la'nati. Voy sen. Sen ne bitiriyorsun? Reporterlar ishlamoqda. Uzr janob, reporterlarda uzilish. Jarvis, uchamiz. Qo'ynamiz Jarvis. Bularni yengishning iloji bormi Jarvis? Iloji bor janob. Jarvis, uchmaymiz. Xo'p bo'ladi janob. Ma'nanada o'limcha. Jarvis, sen shunchalik ham zaifmisan? Yo'q janob, shunchaki siz kostyum ishlata olmayapsiz. Shu gapingga boq deyapsan. Jarvis reporter. Xo'sh, kim kostyum ishlata olmayotgan ekan Jarvis? Siz janob. Qadr ko'rchi, qaroqchilar yana qoldimi Jarvis? Qolmadi janob. Yaxshi. Ketdik kimdir. Jarvis to'g'ri olimning yoniga. Sizni tushundim janob. Havolikda ko'p la'nati. Uzr janob. Voy qaroqchi. Nima? Kapitaning kim? Yo'qsa yo'q qilaman. Hech kim. Men kapitanim Ivan Men kapitanim Ivan ekanligini aytmayman. Ukalar, o'yin nima deb o'ylayapti? Kapitani Ivan ekanligini bilib oldim. Kapitanni o'ldirgan edim allaqachon. To'g'rimi, ukalar? U raketalar. Tezroq uchamiz, Jarvis. Qayoqqa janob? Ko'rishmadingizmi, janob? Ishing bo'lmasin, Jarvis. Jadid kostyum qizib ketgan ekan. Kostyum hech qachon qizib ketmaydi, janob. Qanday yuqori uchsangiz, muzqatlanish o'rnida muzlashingiz mumkin, xolos. Buni sendan so'ramadim, Jarvis. Video yoqqan bo'lsa, biroq mana zaryadkam judayam kam bo'lishiga qaramasdan sizlar uchun video olyapman. Videoni qadrlaganiga kommentariyaga komment va like va podpisatsiya yozishni unutmang. Agar shu videoda 300 ta like yig'ilgan zahoti men bu videoni ikkinchi qismini olaman. To'g'rimi, Jarvis? Ha, janob, kamerani o'chirib beraymi? O'chir, Jarvis.